Futbol olamining eng so'nggi va qiziqarli xabarlari bilan e'tiboringiz markazida Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar talaygina. Biz esa sizga ushbu xabarlarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz bizni kanalimizni ilk bor kuzatayotgan bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib, like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Kommentariyada esa o'z fikringizni kutib qolamiz. Demak, tayyor bo'lsangiz, biz videoni boshladik. Fransiya klubi Bobur Abduxoliqov o'ynaydigan jamoadan futbolchi transfer qiladi. Ukrainaning Ruh klubi hujumchisi Nikolay Kukharevich faoliyatini Fransiyada davom ettiradigan bo'ldi. Bu haqda klub matbuot xizmati xabar berdi. Manbaning ma'lum qilishicha, Bobur Abduxoliqovning raqobatchisi sanalgan ukrainalik Nikolay Kukharevich Fransiyaning Truva jamoasi bilan bitim tuzdi. Shartnoma 2021 yil 1-iyuldan kuchga kiradi. Sababi Nikolay Kukharevich shu kuni 20 yoshga kiradi, ungacha esa hujumchi Ruh sharafini himoya qiladi. Unga Yevropaning boshqa jamoalaridan ham taklif bor edi. Ammo uzoq davom etgan muzokaralardan so'ng klub rahbariyati va Kukharevich shunday variantda to'xtashdi. Truva Fransiya 2-chi divizionda ishtirok etmoqda va Liga 1 yo'llanmasi uchun kurashyapti. Portugaliya milliy jamoasining sobiq himoyachisi Ronaldoni tanqid qildi. Portugaliya milliy jamoasi va Zenit klubining sobiq himoyachisi Fernando Meira portugallar sardori Cristiano Ronaldoni tanqid qildi. Bu toza gol, lekin Ronaldoning Portugaliya milliy jamoasi sardorligi bog'ichini uloqtirishga haqqi yo'q. Cristiano'ning reaksiyasi tabiiy, ammo milliy jamoa sardori uchun bunday harakat mumkin emas. Men uning xafaligini tushunaman, chunki goli bor edi. Hakamlar varsiz qaror qabul qilishdi, lekin Ronaldoning xatti-harakatlari taqlid qilishga arzirli emas, degan Meira. Gnabry o'zi bilan birga o'ynagan futbolchilardan ideal jamoa tuzdi. Bavariya yarim himoyachisi Serge Gnabry o'zi bilan birga o'ynagan va o'ynayotgan futbolchilardan ideal jamoa tuzdi. Myunxenliklar vengeri tarkibga Bavariya a'zolaridan tashqari Arsenaldagi sobiq jamoadoshlari Laurent Koscielny, Hector Bellerin, Mesut O'zilni va Santi Cazorla'ni ham kiritdi. Darvozabon Manuel Noyer, himoyachilar Hector Bellerin, Niklas Yule, Laurent Koscielny, Alfonso Davis, yarim himoyachilar Kingsley Coman, Joshua Kimmich, Santi Cazorla, Mesut Ozil, Leroy Sané, hujumchi Robert Lewandowski. Ozil: Turkiyada hammasi juda yomon. Mislsiz sargardonliklardan so'ng nihoyat Turkiyaga yo'l olgan Mesut Ozil Fenerbahçe'da ham o'zini sira ko'rsata olmayapti. Hali biror gol urmagani yoki qandaydir samarali harakatni amalga oshirmagani kamlik qilgandek, u yaqinda jarohatga ham yo'liqdi. Xullas, Real va Arsenalning sobiq yulduzi Turkiyada hozircha faqat o'yinlar oldida madhiya kuylagani bilan ko'zga tashlandi. Mesut Ozil nakon bir oy davomida rasmiy o'yinda maydonga tushgani yo'q. U 2020 yilning 7 mart kuni Arsenal va Besxam o'rtasidagi o'yinda golga assistentlik qilgan va shundan so'ng futbol Karana tanaffusga chiqqanda shu tariqa O'zil 2021 yilning fevralgacha rasmiy o'yinlardan chetda yurdi. 11 oyga cho'zilgan tanaffus payti germaniyalik turk hayotida bir qator e'tiborli va g'alati voqealar ro'y berdi. Oilasida qizaloq dunyoga keldi. APLning atigi 2 o'yinda jamoasi zaxira o'rindiqdan joy oldi. Arsenal tizimdan chetlatilgan Gunnar Zavr maoshini to'liq qoplashga va'da berdi. Arsenalning APL 2020-2021 uchun bergan zayafkasiga kiritilmadi. Shovqinli yanvar oyining oxirida Fenerbahçe'ga ko'chib o'tdi. O'zilning o'zi bolaligida Fenerbahçe'ga muxlislik qilgan va faqat shu klub libosini kiyishni xohlaganini yashirmadi. Fener bu xuddi Ispaniyadagi Realdek, Turkiyaning asosiy klubi. Buni futbolchining shaxsiy agenti Erkut Segyut ham tasdiqladi. Mesut Fenerbahçe'ning oddiy muxlisi emas, balki ashaddiy fanati. 24 yanvar kuniga kelib, O'zil nihoyat Turkiya klubi safini to'ldirdi. Darvoqe, Fener futbolchining transferini rasmiylashtirish uchun muxlislardan mablag' ham yig'di. Bitta SMS bahosi 2 evroni tashkil qildi. Mana O'zil Fenerbahçe'dagi debyutini fevralda nishonladi va dastlabki oyda 6 ta uchrashuvda ishtirok etdi.
Voskoriy statistikasiga qarasak, bu davrda Fenerbahçe'nin kamida 5ta o'yinda qatnashgan futbolchilar orasida eng past baholardan birini aynan O'zil oldi. Aniqroq aytsak, faqat bir futbolchining natijasi Mesutnikidan yomonroq. Fener O'zil ishtirok etgan 6 o'yinda 3ta g'alaba va 3ta mag'lubiyat qayd etdi. Qolaversa, kubik turnirdan chetda qoldi. Xayrulla Hamidov Sayfiyevning oldida Maguire xijolat. Gananing B tarkibi bizga muammo tug'dirishining asosiy sababi vaziyatlardan foydalanmaganimiz bo'ldi deb o'ylayman. Ikkita vaziyatda aniq gol urilishi mumkin bo'lgan holda futbolchilarimiz noaniq zarbalar yo'lladi. Shomurodov O'runovda yaxshi vaziyatlar bo'ldi. Sayfiyevning imkoniyatidan foydalanish darajasi oldida Maguire xijolat tushuv tomondan 1-0 hisobi saqlanib qoldi va bu o'yinda intrigani ushlab qoldi. Aslida 2-3 gol o'tkazib yuborgach, Gana B jamoasi juda murakkab ahvolga tushib qolardi. Shu sababdan yana takrorlab aytaman, eng asosiy sabab foydalanilmagan vaziyatlar, dedi Xayrulla Hamidov.